Assalomu alaykum aziz bolajonlar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. Masalalar yechish. Siz bilan avvalgi darslarimizda sodda geometrik shakllar haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Endi esa ularni mustahkamlaymiz. Mustahkamlashdan avval uchburchak haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Uchburchak tekislikda yotuvchi, bir to'g'ri chiziqda yotmaydigan uchta nuqtani tutashtirishimizdan hosil bo'lgan shakl uchburchak deyiladi. Mana shu nuqtalar, demak, uchburchakning uchlari bo'ladi. Va uchburchakni mana shu nuqtalarni nomi bilan birgalikda ifodalaymiz. A, B, C uchburchak. Ko'p burchaklar. Demak, burchaklari soniga qarab turib, biz ko'p burchaklarni nomlashimiz mumkin. Masalan, 3 ta burchagi bor, uchburchak. 4 ta burchak, 4 burchak, 5 ta burchakdan iborat ko'p burchakni 5 burchak va hokazo shunday nomlashimiz mumkin. Ularni faqat mana lotin harflarida bosh harflar bilan belgilangan A, B, C uch burchak deyishimiz mumkin yoki K, L, M, N 4 burchak, P, Q, R, S T 5 burchak deb nomlashimiz mumkin ekan. Endi ko'p burchakning perimetri qanday topiladi? Ko'p burchaklarning perimetri ularning tomonlari uzunliklarini yig'indisiga teng bo'ladi. Masalan, ABC uchburchakning perimetri P barobar AB qo'shib BC qo'shib AC, ya'ni AB va BC hamda AC tomonlarining uzunliklarini yig'indisiga teng bo'ladi va perimetrni katta P harfi bilan belgilaymiz. Xuddi shunday to'rt burchakni ham perimetri P barobar KL qo'shib LM qo'shib MN hamda qo'shib KN ga teng ekan. Xo'sh, 5 burchakni o'zingiz topa olasizmi? 5 burchakning perimetri P barobar PQ qo'shib QR qo'shib RS qo'shib ST hamda qo'shib TP ekan. Barcha tomonlari uzunliklarini yig'indisi ekan. Endi esa uzunlik o'lchov birliklarini bir eslab olsak yaxshi bo'lardi. Avvalgi darsda siz bilan ularni o'rgangan edik. 1 santimetr necha millimetr? Barakalla, 10 millimetr. 1 desimetr necha santimetr? To'g'ri, 10 santimetr. 1 desimetr necha millimetr? 100 millimetr. 1 metr necha desimetr? Barakalla, 10 desimetr. 1 metr necha santimetr? To'g'ri, 100 santimetr. 1 kilometr necha metr edi? Barakalla, 1000 metr. Mana eslab oldik. Endi esa darsligingizdagi masalalarga o'tishimiz mumkin. 30-chi masala. Santimetrda ifodalang. Bu misolda namuna ham keltirilgan. E'tibor bering, 6 desimetr 2 santimetr. Demak, 1 desimetr necha santimetr edi? 10. 6 desimetr esa 60 santimetr bo'ladi. Demak, 6 desimetr o'rniga 60 santimetr, 2 santimetrni o'zini yozamiz. Ularni yig'imsi esa 62 santimetr bo'ladi. Xuddi shu tartibda, demak, misollarni ishlab chiqamiz. AC 5 desimetr 8 santimetr. 5 desimetrimiz 50 santimetr. Qo'shuv 8 santimetr. Natijada 58 santimetr ekan. BC 3 desimetr 3 santimetr. 3 desimetrimiz 30 santimetr bo'ladi. Unga 3 santimetrni qo'shsak 33 santimetr ekan. DC 23 desimetr 8 santimetr. 23 desimetrimiz 230 santimetr. Unga 8 santimetrni qo'shsak 238 santimetr ekan. EC 11 desimetr 4 santimetr. 11 desimetrimiz 110 santimetr bo'ladi va unga 4 santimetrni qo'shib 114 santimetrni hosil qilamiz. Mana bu masalani ham yechib oldik. Endi esa keyingisi. Darsligingizdagi 31-chi masalaga e'tiboringizni qarating. Desimetr va santimetrlarda ifodalang. Bunda ham namuna keltirilgan. Namunaga qarang. 78 santimetr teng bo'ladi. Demak, buni biz xona birliklari yig'indisi ko'rinishida ifodalab olamiz. Ya'ni 70 qo'shib 8, 70 santimetr qo'shib 8 santimetr qilib. 70 santimetr esa 7 desimetrga teng bo'ladi va natijada 7 desimetr 8 santimetr hosil bo'ldi. Endi esa misollarni yechishni boshlaymiz. AC 23 santimetrni qanday yozib olamiz? Barakalla, 20 santimetr qo'shib 3 santimetr deb yozamiz. Va 20 santimetr necha desimetrga teng ekan? 2 desimetrga. 2 desimetr 3 santimetr bo'ldi. 63 santimetrni ham 60 santimetr qo'shib 3 santimetr deb yozib olamiz. Va natijada 60 santimetrimiz 6 desimetr bo'ladi. 6 desimetr 3 santimetr ekan. DC 39 santimetr. Xo'sh, qanday ajratamiz? 30 santimetr va 9 santimetr qilib 30 santimetr 3 desimetrga teng. 9 santimetr 3 desimetr 9 santimetr ekan.
214 santimetrini. Xo'sh, buni qanday ajratishimiz mumkin? Qanday yig'indi ko'rinishda yozishimiz mumkin? Buni 210 qilib yozamiz. 210 santimetr va 4 santimetr. 210 santimetrimiz 21 desimetr bo'ladi. 21 desimetr 4 santimetr ekan. Mana bu topshiriqni ham bajarib oldik. Endi esa 32-chi masalaga o'tamiz. Metr, desimetr va santimetrlarda ifodalang. Bunda namuna berilmagan, mustaqil ravishda bajaramiz. 223 santimetr. Buni quyidagicha ajratishimiz mumkin. 200 santimetr, 20 santimetr va 3 santimetr qilib yig'indi ko'rinishda yozib olamiz. Endi 200 santimetr necha metr bo'ladi? Barakalla 2 metr. 20 santimetrchi 2 desimetr, 3 santimetr bo'ladi. Mana 2 metr, 2 desimetr, 3 santimetr ekan. Endi B-sini. Mana buni ham yig'indi ko'rinishda yozib olamiz. Ya'ni 1800 santimetr qo'shib 50 santimetr qo'shib 2 santimetr. 1800 santimetrimiz necha metrga teng bo'ladi? To'g'ri, 18 metr. 50 santimetr esa 5 desimetrga teng va 2 santimetrni yozib qo'yamiz. Natijada 18 metr 5 desimetr 2 santimetr hosil bo'ldi. Endi keyingisi D 59 santimetr. 59 santimetrni biz faqat desimetr va santimetrlarda ifodalashimiz mumkin, chunki unda yuzlik xonasi yo'q. Demak, bu 50 santimetr qo'shib 9 santimetr bo'ladi va natijada 5 desimetr 9 santimetrga teng bo'ladi. Yesi 3783 santimetr. Bunda 3700 santimetr qo'shib 80 santimetr qo'shib 3 santimetr ko'rinishida yig'indi qilib yozib olamiz. Endi esa 3700 santimetrni metrga aylantiramiz, 80 santimetrni desimetrga aylantiramiz. 3700 santimetr 37 metr bo'ladi, 80 santimetr 8 desimetr va nihoyat 37 metr 8 desimetr 3 santimetr hosil bo'ldi. Mana bu topshiriqni ham masalani ham ishlab oldik. Endi esa darsligingizni 33-chi masalasiga e'tiboringizni qarating. 21-chi rasmda uchburchak shaklidagi yer maydonini ikki qator sim bilan o'rash uchun necha metr sim kerak bo'ladi? Mana 21-chi rasm tasvirlangan va bunda uchburchakni tomonlari, uzunliklari berilgan. Demak, bu masalani yechishda avval biz nimani hisoblab topishimiz kerak? Barakalla, uchburchakni perimetrini. Demak, perimetrini topish uchun uni tomonlari uzunliklarini yig'indisini hisoblaymiz. 413 qo'shib 373 qo'shib 598. Ularni yig'indisi 1384 ga teng ekan. Demak, bu uchburchakning perimetri 1384 metr, lekin masala shartiga ko'ra ikki qator sim bilan o'rash so'ralgan. Shuning uchun biz bu qiymatni 2 ga ko'paytiramiz. Demak, 1384 ni 2 ga ko'paytirsak, 2768 metr ekan. Javob yozib qo'yamiz. 2768 metr sim kerak bo'lar ekan. Bu topshiriq tushunarli bo'ldimi? Endi esa keyingi masalaga o'tamiz. 34-chi masala. Uydan kinoteatrgacha masofa 1 kilometr 200 metr ekan. Maktabgacha bo'lgan masofa esa 850 metr ekan. Uydan maktabgacha masofa, kinoteatrgacha masofadan necha metr qisqa? Xo'sh, qanday hisoblaymiz bu masalani? Qanday yechamiz? Nima deb o'ylaysiz? Demak, uydan kinoteatrgacha 1 kilometr 200 metr, uydan maktabgacha 850 metr. Endi esa ularning farqi so'ralgan. Buning uchun farqini topish uchun ayiramiz. Lekin ayirishdan avval 1 kilometr 200 metrni biz metrlarda ifodalab olamiz. 1 kilometr 1000 metr bo'lgani uchun 200 metrni qo'shib 1200 metrni hosil qildik. Endi esa 1200 metrdan 850 ni ayiramiz. Natijada 350 hosil bo'ldi. Demak, javob 350 metr ekan. Mana bu masala ham yechildi. Keyingi masala, 35-chi masala. Ko'p burchaklarni daftaringizga chizing va belgilang. Chizg'ich yordamida ularning tomonlarini millimetrda o'lchang va perimetrini toping. Demak, siz avval daftaringizga bu shakllarni chizib olasiz. Kitobdan esa ularni o'lchamlarini, tomonlari uzunliklarini o'lchab chiqasiz. Men ham ularni o'lchashga harakat qildim va ularni yozib oldim. Demak, A-sida uchburchak tasvirlangan. Uchburchakni e'tibor bersangiz, ikkita tomoni teng ekan, 25 mm'dan va bitta tomoni 22 mm ekan. Perimetrini topish uchun biz ularni yig'indisini olamiz. 25 qo'shib 25 qo'shib 22 barobar 72. Demak, birinchisini javobi 72 mm ekan. Endi esa ikkinchi B siga e'tibor bering. Bu uchburchakda ham
Demek e'tibor bering, ikkita tomoni teng ekan. 32 mm'dan chiqdi. Bitta uchinchi tomoni esa 45 mm. Men o'lchaganda shunday chiqdi. Siz ham o'zingiz alohida o'lchab ko'ring. Mustaqil ravishda. Endi bularni perimetrini topish uchun bu uch burchakning perimetri uni 3 ta tomonning yig'indisiga teng bo'ladi. Qo'shamiz 32 qo'shib 32 qo'shib 45 109 bo'ldi. Demak, javob 109 mm. Keyingi ko'p burchaklarni ham perimetrlarini o'lchaymiz. Buning uchun uni tomonlarni o'lchab chiqamiz. Demak, bu 5 burchagimizda mana ikkita tomoni teng ekan. Bu 15 mm'dan chiqdi. Mana bu ikkita tomoni ham teng. U 17 mm'dan va 5-inchi tomoni 14 mm ekan. Perimetrini topish uchun barcha tomonlari uzunliklarini yig'indisini topamiz. 15 qo'shib 15, qo'shib 17 qo'shib 17 va qo'shib 14 natija 78 ga teng. Demak, bu 5 burchakning perimetri 78 mm ekan. Javobini yozib qo'yamiz. Keyingi to'rt burchakka e'tibor bering. Uning ham ikkita tomoni teng bo'lib, bu teng tomonlari 20 mm'dan chiqdi. Yuqorisi 30 mm, pastki tomoni esa 13 mm ekan. Endi bu to'rt burchakning perimetrini hisoblaymiz. 30 qo'shib 20 qo'shib 20 qo'shib 13, ularning yig'indisi 83 mm. Demak, bu to'rt burchakning perimetri 83 mm ga teng ekan. Endi esa 36-chi masalaga e'tiboringizni qarating. AB kesmani C nuqta AC va CB qismlariga ajratadi. Agar AC 56 cm bo'lib, u CB kesmadan 23 cm qisqa bo'lsa, AB kesmaning uzunligini toping. Mana chizmada uni belgilab oldik. Demak, C nuqta AB kesmani ikkita qismga ajratyapti: AC va BC qismiga. Bu kesmalar demak AC kesma 56 bo'lib, BC'dan 23 cm qisqa ekan. Demak BC bundan uzun bo'ladi, ya'ni AC'dan uzun bo'ladi. Endi yechishni bajaramiz. Avval BC kesmani topib olamiz. Buning uchun AC kesmaga 23 ni qo'shamiz. 56 ga 23 ni qo'shib 79 cm ekanligini aniqlab olamiz. Endi esa AB kesmani hisoblashimiz uchun uzunligini, uni tashkil qilayotgan AC hamda CB kesmalar uzunliklarini yig'indisini olamiz. Ya'ni AB barobar AC qo'shib CB teng bo'ladi 56 qo'shib 79 barobar 135 cm ekan. Mana masalada so'ralgan AB kesmaning uzunligi 135 cm. 37-chi masalaga e'tiboringizni qarating. ABC uchburchakda AB 12 cm, BC 32 cm, AC 28 cm. BC'de AB 5 cm, BC 3 cm, AC 4 cm bo'lsa, uning perimetrini toping. Mana perimetrlarni topish uchun siz bilasiz, tomonlari uzunliklarining yig'indisini topishimiz kerak. Ularni qo'shib chiqsak, 72 cm ga teng ekanligi ma'lum bo'ldi. 2-chi uchburchakda ham xuddi shunday, ularni barcha tomonlari 3 ta tomonni uzunliklari yig'indisini qo'shamiz. Ya'ni 5 qo'shib 3 qo'shib 4 12 ga teng bo'ldi. Ikkinchisida perimetr 12 cm ekan. Mana shunday qilib bugungi mavzuda belgilangan topshiriqlarni, masalalarni ko'rib chiqdik. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni belgilab oling. Darslikning 14-chi betidagi 40-chi, 41-chi, 42-chi, 43-chi hamda 44-chi masalalarni yeching. Hamda shu betda berilgan amaliy topshiriqni ham bajarishingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.